qonunga zid. Masalan, qonunga zid sifatida, misol uchun, konstitutsiyamizga zid. Ayrim qonunlarni qabul qilinganligi holatlari bizning parlamentimizda bor. Buni e'tirof etish kerak. Safargi parlament noyob bir parlament. U noyob bir tarixiy muhitda ishini boshladi va boshqacha bir muhitda ishini tugatayapti. Bizni ishi boshlagan paytimizda juda ko'p holatlarda o'sha konstitutsiyaga zid ayrim nuqtalarda qonunlarni qabul qilinishi jarayonlarida deputatlarni juda ko'pchiligida hozirgi jur'at yetishmagan. Buni e'tirof etishimiz kerak. Jamiyatda e'tiroz bildirayotgan narsasi ham aynan shu yerda. Parlament jur'atli bo'lish kerak. Parlamentda konstitutsiyaga zid insonlar, mayli konstitutsiya demaylik, konstitutsiyani ham o'zgartirish aslida parlament o'zini qo'lda. Odamlarning manfaatiga zid o'sha ixtiyorlik prinsipini buzish darajasida qonun qabul qilmaslik uchun deputat turib jur'at bilan o'zini fikrini ayta oladigan deputat bo'lish kerakmi? Masalan, shaxsan mana Abdurashid Abduqodirov haqida gapiryapsiz. Men shu bolani o'zimizning partiyamiz a'zosi bo'lishini xohlardim. Men shu bolaning nomzodini bizning partiyadan, bizning fraksiyada, keyingi fraksiyada bo'lishini xohlardim. Aynan shunaqa jur'atli deputatlar parlamentni siz aytayotgan insonni manfaati uchun xizmat qiladigan parlamentga aylantiradi. Va bu jarayon endi boshlandi. Bu propiska masalasi bo'yicha sizga birinchi aytish uchun kelgan narsa, biz buni qanday vazifamiz qiladigan bo'lsangiz, 2 yil oldin siz bu vaqtincha ro'yxatga qo'yishni o'zi juda katta byurokratik to'siq bo'lgan. Bugungi kunda u to'siqlarni o'zi yo'q. Har qanday cheklovlar qonun darajasida belgilanishi kerak degan norma mavjud. Ya'ni qonun osti hujjati emas, hukumat hujjati emas, qandaydir idoraning hujjati emas, qonun bo'lish kerak degan. Va propiska bo'yicha O'zbekiston Respublikasining qonuni qabul qilingan. Agar siz ma'lumotingiz uchun bu qonun Qonunchilik palatasi deputatlari tomonidan ma'qullangan. O'sha qonun darajasida bugungi kunda asoslari bilan turibdi. Qaysi holatda Toshkent shahar, Toshkent viloyatida propiska qilish asoslari deb qonun bilan turibdi. Shuning uchun formal nuqtai nazardan, konstitutsion huquq nuqtai nazardan men 100% men o'zimga amin bo'lib aytishim mumkinki, bu holatda o'sha konstitutsion talab bajarilgan. Ya'ni qonun asosida o'sha cheklovlar aniq bayon qilib qo'yilgan. Mabodo demokratik rivojlangan huquqiy davlatda agar konstitutsiyaga xilof bo'lgan, to'g'ri kelmaydigan qonun qabul qilinsa, albatta tezda muxolifat jonlanadi va jamoatchilikka yuzlanib, bu narsa bu holatdan unumli foydalanishga harakat qiladi va alal oqibat bu qonun bekor qilinadi. Lekin O'zbekistonda mana oxirgi 3-10 yillik davomida 27 yil davomida va hozirgacha davom etayotgan huquqsizlik natijasida nafaqat qonunlar qabul qilinadi, balki konstitutsiyaga xilof bo'lgan faoliyat ham olib boriladi. O'zbekiston Respublikasida biror bir qonun konstitutsiyaga zid ekanligi yoki emasligi masalasida
faqat konstitutsion sud qaror chiqarishi mumkin. Agar biror bir deputat biror bir qonun konstitutsiyaga zid deb hisoblasa, u holda u deputat konstitutsion sudga deputatlik so'rovnomasi bilan murojaat qilib, bu masalada aniqlik kiritilishini talab qilishi mumkin. Aholini turmush sharoitini kengaytirish va daromadlarini oshirish masalalari. Rahmat, vaqt tugadi.